Qatarda data o'quv markazida arxitektura va dizayn kursida o'qiyapman. Hali birinchi oyning o'zida arxitekturani o'zida joylarni, eshik oynalarni, o'lchamlarni, qanaqa bo'lishlarini hamma narsasini o'rgandik. Hali 3D Max'ga endi o'tayapmiz. Men o'zi aslida bu arxitektura va dizayn tanlashimdan maqsad o'zim Axborot texnologiya universitetida o'qigandan keyin IT sohasida har xil yo'nalishlarda dars o'tiladi bizga. Aynan arxitektura va dizaynda hech qanaqa kodlarsiz, o'zingizni fantaziyangiz, o'zingizni kreativligingizga qarab turib, xayolingizda bor narsani chiqarib bilishingiz mumkin. Erkin odam sifatida foydalanish mumkin bu dasturdan. Arxitektura va dizaynni o'rganganimdan keyin men asosan oldimga qo'ygan maqsadim birinchi o'rinda qo'shimcha daromad sifatida frilanser bo'lib ishlashim ham mumkin turli saytlardan. Undan keyin yana o'zimni yo'nalishimda ketishim mumkin. Misol uchun Axborot texnologiya universitetida o'zimni yo'nalishim bo'yicha ketishim mumkin yoki ikkinchi kasbim sifatida shu arxitektura dizaynda ham ishlashim mumkin. Turli firmalarda o'zim qiziqishim bo'lgani sababli shu yo'nalishni tanlab kelganman. Data o'quv markaziga kelganimda bu yerni atmosferasini ko'rib, to'g'risi shu yerda o'qigim keldi. Qandaydir atmosferasi o'zgacha. Hozir 21-asrda yashaganimizdan keyin texnologiyalar har xil o'zi arxitektura dizayn bo'yicha ham data o'quv markazi ancha boshqacharoq boshqa o'quv markazlarga qaraganda bu yerda ta'lim sifati, odamlarni shu yerdagi ishchilarni o'quvchilarga bizlarga bo'lgan munosabatlari juda ham yaxshi. Hozir darsdan tashqari o'zim 1-2 ta proyekt bo'yicha ishlayapman. O'zimni fantaziyamga qarab hali juda professional darajada emas, o'zim bor fantaziyamni shu proyektimga qarab yo'llab ko'ryapman. Hali 3D Max'ga juda hali kirishmadik. 2-3 dars o'tdik. Shu 2-3 darsni o'zida ham 3D Max'da yaxshigina ko'p narsalarni o'rganib oldik. Til bilish darajasi umuman olganda hozirda ingliz tili hamma yo'nalishlarga kerak. Deyarli barcha 90% desak ham bo'ladi, hamma programmalar ingliz tilida bo'ladi. Men o'zim to'g'risini aytsam, maktabda o'rgangan ingliz tilim, undan tashqari hech repetitor eshitmaga borganim yo'q, lekin qiyin bo'layotgani yo'q. O'qituvchimiz Sherzod Do'stjanov juda yaxshi insonlar, 17 yillik tajribaga ega, o'z bilimlarini bizga ayamay beradi. Nima so'rasak, darsdan tashqari boshqa nimalarni so'rab qolsak ham shu arxitekturaga tegishli hammasini o'rgatib beradi. Undan tashqari har birimiz bilan intensiv shug'ullanadi. Kim nima qilyapti, kim qayerda ishlay olmayapti, nimani xato qilyapti, hammasini kuzatib boradi. Bizga o'z bilimlarini berishda hech qanaqa shubhamiz yo'q, o'z bilimini a'lo darajada beryapti. Jamoadoshlarimiz bilan hammasi bilan yaxshi munosabatdamiz. Darsdan dars paytida, kofe break paytida hammamiz birga kofe break qilamiz. Bir-birimiz bilan ma'lumotlar almashamiz, ideyalar beramiz, shunaqa proyektlarda ishlayapmiz. Shu yerni shunaqa qilyapman. Hammamiz a'lo darajada bir-birimiz bilan munosabatlarimiz yaxshi. Data o'quv markazi to'g'risini aytsam, juda atmosferasi ta'riflashga til ojiz desak ham bo'ladi. O'zi bizni o'qish 2-chi sinfda o'qiyman. Ertalab data o'quv markaziga darsga kelish uchun shoshilib turaman. Ertalab uyqudan turib, boshqa darsim yo'q kunlari, lekin uyqudan kech tursam ham datada o'quv darsimiz borgina ertalab shuni kutib turaman. Dataga kelganimdan o'zi atmosfera boshqacha bo'lganligi sababli kayfiyat ko'tariladi, kirishimiz bilan kutib olishadi, yaxshi muomala qilishadi. Iloji bo'lsa shu bo'sh vaqtlarimni data o'quv markazida o'tirishga harakat qilaman. Data o'quv markaziga kelganimdan keyin odamlar bilan qanaqa yaxshi muomalada bo'lish, qanaqa kirishib ketish, shularni ko'proq o'rgandim. O'zim uncha kirishuvchan emasman, lekin jamoadoshlarim bilan ishlashim kerak. Ular bilan yaxshi munosabatda bo'laman.
DATA'ga kelganimdan keyin o'zim oldin 3D Max programmalarini o'zim mustaqil o'rganmoqchi edim, lekin baribir professional inson o'qituvchi kerak bo'lgani uchun DATA'ga keldim, hech ikkilanmay keldim. Kelmoqchi bo'lib yurganlarga tavsiya beraman, tezroq kelib boshlashlarini. Ertaga boshlayman, indinga boshlayman degan gaplarni tezroq tugatib, shu yerda hozir kelishini tavsiya qilaman.